Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari, mana aka uka bittada kelib Agri Globi 180 1105 mini traktorimizdan xarid qilishdi aka ukalar. Xudo xohlasa, maza qilib, barakali qilib ishlasin, barakasini topsin. Yetib kelgan bo'lsa kerak bu. O'sha O'zbekistonda mashhur bo'lgan Agri Globi traktorimiz. Akalar, nima deysizlar mana traktor haqida? Bitta Telefon qilaman. Traktorga man bu Yusuf Moto kanalini YouTube'ga 3 yildan beri nima qilaman. Подписка sini bosib, kuzatib. Shu kuzatish mobaynida shuni kelib, yoqtirib, shu traktorni oldim. Man nasib bo'lsa, ishlaymiz borib. Xudo xohlasa. Mana подписчик larimiz. Rahmat, aka. Biza bosdik. Mana shuni aka ukalar bosdik. Aka ukalar Man bittada olaman dedim, yakka olaman dedim. Ukam ham yig'layapti, olay olay deb. Uni ham bosyapti keyin. Ikkita bitta qilib olishdi. Xudo xohlasa. Ha, 30 milliondan qilib olib ketishyapti. Boshqa traktorlarga nisbatan buni ancha muncha farqlari bor, akalar. Qo'shib ketdilar, frezasini Mana. qo'shib ketdilar. Plugi ikki korpus и frezasi 24 ta pichoq bo'ladi. 126 santimetrlik. Mana bunda ham xuddi shunaqa narsa. Hisor tog'iga, Xitoy qishlog'iga. Ana Xitoyga, Hisor tog'iga olib ketishyapti. Tog' tashlayapti, mana bunaqa joy. Mana. Tog'da. Agar ishlash jarayonlarini video qilib tashlab bersalaringiz, xudo xohlasa, подписчик larimizga video qilib tashlab qo'yamiz. Ha. Hali bunaqasi bo'lmagan, aka ukalar bittada ikkita xarid ketishyapti. Yig'laganing YouTube'dan ko'rasan.